Roza kitobi 36 bob. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sahobalari bir-birlariga roza xususida ta'na qilishmas erdi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan birga safarda erdik. Ayrimlarimiz roza tutgan va ayrimlarimiz roza tutmagan erdi. Shunda roza tutmagan kishiga nega tutmag'aysan deb yoki tutgan kishiga nega safarda roza tutqaysan deb ta'na qilmas erdik. Roza kitobi 37 bob. Safarda roza tutgan kishining odamlar mendan ibrat olsin deb oshkora og'iz ochganligi haqida. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazon oyida Makka'ga qarab safarga chiqdilar. Asfon degan yerga yetguncha necha kun ketgan bo'lsa, shuncha kun roza tutdilar. O'sha yerga yetgandan so'ng janob Rasulullah suv keltirmakni buyurdilar. Suv keltirishgach, odamlar ko'rsin deb ataylab baland ko'tarib ichdilar. Keyin Makka'ga yetguncha roza tutmadilar. Bu voqea Ramazonda bo'lgandi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam safarda ko'pincha roza tutardilar va ba'zan tutmay ham yurardilar. Shuning uchun bu galgi safarimizda xohlagan roza tutdi, xohlamagan tutmadi. Roza kitobi 38 bob. Ibn Umar va Salama ibn al-Akva Alloh taoloning roza tutmoqqa qurbi yetadirgan kishilar roza tutmasalar, bir kunlik roza evaziga bir miskin to'yadirgan taom bersinlar degan oyatini, uning keyingi kimki Ramazon oyi kelgach roza tutmoqqa qodir bo'lsa, roza tutsin degan oyati bekor qilgan deyishadi. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahobalari Abu Laylo shunday deydilar. Ramazon oyida roza tutmoq haqidagi oyat nozil bo'lganda biz roza tutmoqqa juda qiynaldik. Shunda roza tutmoqqa qodir bo'lmaganlarga bir kunlik roza o'rniga bir miskin to'yadirgan miqdorda fidya to'lov bermakka ruxsat etildi. Keyinchalik esa roza tutganingiz taom berganingizdan afzalroqdir degan oyat nozil bo'lib, avvalgi oyatni bekor qildi va bizga roza tutmoq buyurildi. Nofi rivoyat qiladilar. Ibn Umar radhiyallohu anhu roza tutmaganlar har kunga rozasi uchun bir miskin to'yadirgan taom bersin degan oyatni o'qib, bu oyat bekor qilingan dedilar. Azizlarim, ushbu muborak oyda barchalarimizning nafslarimizni tarbiyalaydigan, qalblarimizni poklaydigan hamda barcha a'zolarimizni gunohlardan tiyishni o'rgatadigan ilm bog'idan to'laqonli foydalanib, yangi tug'ilgan chaqaloqdek pok bo'lishimizni va o'zigagina ibodatu itoatda bo'lib, yolg'iz o'zining rizoligini topmoqlik yo'lida bardavom bo'lmoqligimizni Allohimdan duo qilib so'rab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh uchun do'stlashgan ikki cho'pon bo'lgan ekan. Bir kuni ikkovlon so'zlashib o'tirib, biri dardini aytib qolibdi. Do'stim, men oshiq bo'ldim. Do'sti, Alloh xayrli qilsin, nega mag'zunsan? Kimga oshiq bo'lding deb savol beribdi. Podshohning qiziga unga yetishish mening buyuk orzuyim, debdi birinchi cho'pon. Shunaqami? Nima qilsak ekan? Ha, topdim. Bir paytlar men safarda orif zot bilan birga bo'lgan edim. O'sha zotdan so'raymiz, deb maslahat solibdi ikkinchi cho'pon. Ikki do'st o'sha orif zotning oldiga borib vaziyatni tushuntirishibdi. Buning yo'li oson, debdi orif zot. Falon yerdagi g'orga borasan, 40 kun tinmay Alloh, Alloh, Alloh deysan, debdi. Yigit rozi bo'lib, orif aytgan ishni boshlabdi.
10 kun o'tibdi. 15 kun o'tibdi. Yigit garchi tili Alloh desa-da xayolida podshohning qizini tasavvur qilib zikrni davom ettiraveribdi. 25-chi kunlardan keyin butun shahar bu darveshning holidan ogoh bo'lib so'zlay boshlabdi. Ko'rdingizmi? Bir darvesh g'orda tunu kun Allohni zikr etyapti ekan. Qanday go'zal. Yigit odamlarga e'tibor bermas, holdan toyib qolgan bo'lsa ham podshohning qizi visolida tinmay zikr etar va 40-chi kunni astoydil kutar edi. Bu gap so'zlar podshohning saroyiga ham borgach vazirlar podshohim, bilasiz, valiylar kelgan joylarga Allohning barakasi nozil bo'ladi, odamlarda muhabbat paydo bo'ladi. Qanday qilib u zotni shahrimizda olib qolsak ekan deyishibdi. Saroyim oldiga bir saroy qursak, qabul etarmikan debdi podshoh. Yo'q. Orif zotlar mol dunyoga qarashmaydi debdi ayonlardan biri. Vazirlikni bersamchi debdi podshoh. Uni ham qabul etmaydi debdi bosh vazir. Unda nimani maslahat berasizlar deb so'rabdi podshoh. Karimangizni unga nikohlab bering debdi vazirlardan biri. Agar vali zot qabul qilsalar bu menga ham sharaf deb rozi bo'libdi podshoh. 40-chi kun yetib kelibdi. Shu kunda podshoh va uning ayonlari yigitning do'sti darveshning huzuriga borishibdi. Yigit tasbih bilan hamon zikr qilardi. U zikrni to'xtatishi bilan podshoh salom berib so'rabdi: "Hazrat, sizning bu yurtda bo'lishingiz bizga sharaf. Buyuring, sizga bir saroy qurdiraman." "Keragi yo'q," debdi darvesh yigit. "Unda keling, yurtni birga boshqaraylik," deya taklif bildiribdi podshoh. "Yo'q," deb javob beribdi darvesh. "So'nggi umidim shuki, mening bir qizim bor. Garchi sizga loyiq bo'lmasa-da uni nikohingizga olsangiz," deya yuzlanibdi podshoh. Darvesh bu taklifga ham yo'q deb javob berishi bilan yoniga cho'pon do'si yugurib kelibdi-da, 40 kunki zahmat chekib shu podshohning qizi uchun zikr etding-ku, endi nega undan voz kechyapsan?" deb so'rabdi. Do'sti tabassum qilib shunday javob bergan ekan: "Men 40 kun podshohning qizi uchun Alloh deganimga huzurimda podshoh va vazirlar tiz cho'kyapti. Agar Alloh uchun Alloh desaydim, nelar bo'lmasdi." E'tiboringiz uchun rahmat. Xulosa esa o'zimizdan, azizlar.